Жалпыңыздарга дагы бир жолу ассаламу алейкум. Урматтуу биздин кадырман калайык журт, амансыздарбы? Аалам кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү. Туугандар, бүгүн биз жаңы ноокатта жүрөбүз. Бүгүн 2023 жылдын 23 август күнү болуп калды. Апта күнгө шаршемби. Сиздерге бул чыгарылышта биз жаш бука, чоң бука деги эле бүт букалардын баасын ушул чыгарылыштан көрөсүздөр. Андыктан баарыңыздар биздин канал менен бирге болуп, каналыбызга катталып, лайктан басып коюңуздар колдоо иретинде. Биз буюрса бисмилла деп ишибизди баштайбыз. Мына жерде сатылдыбы булар? Канчадан экен? 50дөн. 50дөн 100 миң дейт. Жакшы. Кашка бука канча экен? Таксыр. Баасы канча? Болду, я баасын сурадым эле да. Сиздики канча таксыр? 50 миң кем бар. 50 миң. Кашка дейт, 50 миң кем бар. Өзүңүздөн болду мына. 50 миң кем бар дейт. Каяктан алып келдиңиз? Шөтүкө. Ушу жаңы ноокат. Ооба. Жакшы. Базар сурап атабы? Ооба. 40 миң кылышты. 40ка бербедиңиз, а? Ооба. Болду, соодаңызды берсин. Ооба, сиздики канча? 45 кем бар. 45 кем бар. 45 кем бар дейт. Аалам кабар деген. А, энеси чоң. Жакшы. Болду, соодаңызды берсин. Сиздики канча? Энем, а? 40-тан 35. Мына 45. Булар 40тан. Аалам кабар деп. YouTube'га жазсаңыз чыгат. Ооба, сиздики канча бунуңуз? 24. 24? 24. Ооба, эркек турпак. Болду, соодаңызды берсин. А. Жок, сизди албадык. Таксыр канча сиздики мунуңуз? 40 кем бар. А. 40 кем бар. 40 миң кем бар дейт. Алысырактан алайынчы. 40 миң кем бар. Аалам кабар, ооба. Аалам кабар экен. Ооба, сиздики канча бул? 35. 35. Эркек турпактар. Ооба, сиздикилер канчадан булар? Bu 33'ten kemi var. 33'ten kemi var. Жакшы. 33'ten kemi var deydi. Досум канча? Баасы? 40 миң. Сизден мына? Бирөө эле, а? Базар баа берип атабы? Соода жакшы элеби? Сиздики канча таксыр? 45. 45? 45 дейт. Жакшы. 45. О, канча бул? 50 кем бар. 50 кем бар. Беркисин. Азыр эсептеп атат. Кайсы сатылды? А, болду. Molga qo'shib yetaladi. Qaysi mani ova? 45 ga bermedingiz. Qorani 45 ga bermabdir. Bular qanchadan ova? 40dan. Bo'ldi, bo'ldi. 40dan deydi. O, chekadagi qorani 45 ga bermabdir. Sizniki qancha? Taqsir? 50 kam. 50, ha? 50 ming kam bor. Yaxshi, savdongizlarni bersin. Birga bersa mana nima gap? Hem cho'ng buqalar жакка to'yadi, ha? Sotildi. Sotildi. Qanchaga ketdi? 270 dan 300. Ha, живой beska, ha? 200 qanchadan dedingiz? 70 so'm. 270 dan. Parodan o'xshatadi, da boshqasi, ha? Российский, да? Российский. O'zi kichkina. Ha, yoshmi? Xo'roz keladigan bo'ldimi bular? Siz oldingizmi? Bu men sotdim. Ha, siz sotdingiz. Rossiyadan olib kelgansiz joy qanday? Rossiyadan kelgan enashimniki. Ha, enashi menanda. Homidjon qayerda? O'shanda bu jash qanday bo'lib qoladi? 2 yasharga borib qoldi. 2 yasharga borib qoldi, ha? 270 dan dedingiz, ha? Mana sotilib turibdi, tuganlar. 270 dan dedi, живой вес. Yaxshi. Bo'ldi, savdongizlarni bersin. Cho'ng buqalar jaqataylikmi? Assalomu alaykum. Qanday? Yaxshimi? Sotilgan buqalar bormi? Buqalar yo'q, mana 270 dan ketdi. Ha, mana bu. Ha, kichkina kechikib qoldik. Buni ol dedingiz? 270 dan, ha? Bu ham chelishdi. Hozir taroz kutishyapti. Hozir taroz otishyapti. Akalar, bunlar buqa kimdan ekan? Sizlardanmi? Qancha ekan bahasi? 130. Olam xabar degan. O, chekadagichi? Chekadagi kimdan? Bilmadingiz taqsir. Hozir seniki? Ha. Yo'q, o'dalanib qoldi. Ha, turib ketdi. O'zi kichkina kech qoldik bozorga. O'shanday bo'lsa-da ko'rsataveraylik. Qarg'ildan bahasi qancha, o? Bahasi qancha? 85 dan. Siznikichi? Sizda olmayman aka. 85 dan deydi. Ana qanchaga olasan? So'rayvering. Qaysi savdo o'tadi? Nima bo'ldi? O'zi qanchaga bo'ladi? O, qanchaga berib aytasiz? 53. 53 ga berib aytingiz. 53 ga berib ayting. Chakadagingiz qanday? Parodasi? Taqsir? O, qancha bu parodasi? Qanday? O'risning moli. Bahosichi? 70 ming. To'qol ekan, ha? 70 ming kam bor. Nar chakadangizchi? Buldag'ila. Yaxshi bo'ldi, savdongizlarni bersin. Sizniki qancha taqsir? 80 dan, ha? Bularning yoshi qanday? 1,5 yosh, ha? Bo'ldi, savdongizni bersin. Qaysi sotildi taqsir? Qanchaga ketdi? Ha. O, qanchaga sotdingiz? 71 ming so'mga berdik. Ha, mash. O'z ustilarida bor sotib. Biz kacha sotdik. 69 bo'ldi? 71 bo'ldi. 71, ha, 71. 71 ga sotilibdir. Ala buqa kimdan ekan ala buqa? Taqsirlar sizlardanmi? Bilmadingizmi? Qaysi baa bo'ladi? Shu baa bo'ladi. Qancha bor sizniki? Bor emas, odam kerak 70 67 bo'ldi. 67 ga bermaydi, ha? Odam kerak deb men 67 ga bermaydi. Bo'ldi, savdongiz bersin. Qancha berasiz? O, o'zingiz qanchada otasiz? 90. 90 da. Qanchaga ketdi taqsir? Ha? 77 ga ketdi. 77. Ala buqalar sotilib, ha? Bilmadingiz bu? Bir yarım yaşar ömüzde olur. Organ bilgenler bolsa suyuncusu var. Olam кабар деген. Олам кабар. Мына ала букалар сизденби? Yana buni emchalarini ko'rsatib qo'yingchi. Qanday ekan jelinlari? So'g'ishdan boshqa ketdi. Jo'shal ekan ha? Ha, yo'q. Ha? Ana shu oldidagi ikkinchi, uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi. Qancha sut bor ekan? Sutni mana sog'orasiz zerikka deb to'xtatadi. Sutni egasi 7-8 dedi. 7-8. Qancha deyaptir buni? 120 deyapmiz. Maşallah. Bolasi erkakchi, urg'ochi? Yo'q, urg'ochi. Urg'ochi ekan ha? Keyingisini bundan bolasi erkak. Va, maşallah. Zakaz bo'ldi u. Ha, yaxshi. Bolasi urg'ochi. Urg'ochi deysiz, bunda. Ha, mana. Yaxshi. Enesini eti yaxshi ekan ha? Enesini eti yaxshi. Qayoqdan olib kelibdir buni? Shu yerdiki. Shu yerdiki, Yangi Novqat. Yangi Novqat. Mana. Yo'q. Süt qanday ekan? Qo'y o'ylab ekan. Jo'sh ekan, ha, jo'sh ekan. Ha, mashallah. Bo'ldi, savdongizni bersin. Xo'p, barchangiz bersin. Qanchaga ketdi o'sha? Qanchaga sotilib turish taqsir? Qanchaga ketdi hozir? Va u oyog'ini zimg'a ilyapti, rechangasi. Qanchaga ketdi? Qancha o'tibsizga? Ha, mana sog'in uylarni yangish tartganmiz. Tuganlar. Мына сүттү бул чыгарылышты жыйынтыктайлы. Буюрса, алдыда сиздерге сонун кызматтарыбыз бар. Я Аллах, мына жаңы ноокат бул. Ар дайым биз менен бирге болуп туруңуздар, буюрса биз сиздердин кызматыңыздарда болобуз.